Ovoz 2 palichka kalbasa, bir ovoz 1 qop kartoshka, 1 qop piyoz xohlaganga. Bir ovoz 1 kilo go'sht, 2 kilo baliq. Yanga keling. Kelingizlar, kelingizlar ovozga. A? Bir ovoz Boshiga yettita turibdi. somsa. Boshiga turibdi. Mahallamizda rais buvasi kuchli taxlangan. Ish qilib sharmanda qilmasak bo'lmaydi, yanga mana. Ovoz berib 2 kilo go'sht, yanga. 57. Og'iz ochadigan bir restoran ham ichiga. Ovoz beringlar. 57. Ham savob, ham daromad. 45. Qaysini tanlaysiz, yanga? 2 kilo go'sht. Ro'za payti savob bo'ladi, ovoz berib Ha. ketingizlar. Samad. O'rtoqlar, Yoz, opalar, yoz. harakat qilinglar. Mahalla raisi sizlarga ishonib, men butun mahalla pulini yig'ib bergan sizlarga. Yashang, yashang. O'tirishlaringiz aka, shitir sanang. 57. 45. O'rtoqlar, ovozni beringlar, ovozni. Shitir sanaymiz, kelaversin. 2 palichka kalbasa, 1 qop piyoz, xohlaganga 1 qop kartoshka, 4 kilo baliq. Ha? Ovoz beringlar, ovoz beringlar. Rais buva, sizdan zo'ri yo'q. Biza siz bizga ishonasizmi, biza sizga ishonamiz. Yanga ovoz beringlar, ovoz beringlar. Mahalla uchun, mahalla uchun. O'tib ketaveringlar. 2 kilo go'sht, 4 kilo baliq, 2 palichka kalbasa, 8 kilo guruch. Yanga, siz bizga ishoning, mahalla bizga ishongan, Bo'lgan rais narsa, buva bo'lgan ishongan narsa. bizga. Ya bizga rais buva ishonganmi, biza ishonchini oqlaymiz.